Assalomu alaykum, janob elchi. Avvalo, intervyuga rozilik berganingiz uchun rahmat. Bilamiz, faoliyatingizni boshlaganingizga hali ko'p vaqt bo'lmadi va mana shu qisqa muddat ichida biz Germaniya kansleri Olaf Scholzning O'zbekistonga tashrifini kutyapmiz. Bu uzoq kutilgan tashrif va aynan sizning faoliyatingizda bu bo'layotgani bilan tabriklaymiz shu o'rinda. Uchrashuvlar, umuman mana shu tashrifdan kutilayotgan natijalar, kun tartibi haqida to'xtalsak. Assalamu alaikum. Der Besuch des Bundeskanzlers in Usbekistan übrigens. Assalamu alaikum. Germaniya federal kansleri Olaf Scholzning O'zbekistonga tashrifi uning Markaziy Osiyo davlatlariga bo'lgan birinchi tashrifi hisoblanadi va shubhasiz bu tashrif muhim ahamiyatga ega. Germaniya federal kansleri oxirgi marta O'zbekistonga umuman mintaqaga 22 yil avval tashrif buyurgan edi. Shuning o'ziyoq tashrifning muhimligidan dalolat beradi. Shuningdek, Germaniya uchun O'zbekiston hamda Markaziy Osiyo davlatlari qanchalik muhim ekanligini ko'rsatadi. Ushbu tashrif ikki tomonlama aloqalarimizni yanada rivojlanishiga qo'shimcha turtki beradi. Federal kansler o'z delegatsiyasi tarkibida ishbilarmon doiralari hamda iqtisod vakillari tomonidan hamrohlik qiladi. Bu esa tashrif doirasida iqtisodiy masalalarga alohida ahamiyat beriladi. Umuman olganda tashrif davomida siyosiy, madaniy, gumanitar va boshqa sohalardagi hamkorlik aloqalari muhokama qilinadi. Uchrashuvlarda salmoqli bitim va hujjatlar, jumladan Germaniya va O'zbekiston o'rtasida migratsiyaga oid keng qamrovli sheriklik to'g'risidagi bitim imzolanishi kutilmoqda. Janob elchi, shu o'rinda O'zbekiston va Germaniya o'zaro munosabatlari, bugungi holat haqida gaplashsak, aloqalarni yanada mustahkamlash uchun istiqbolda qanday maqsadlar bor, nimalar qilinishi kerak deb o'ylaysiz? Wissen Sie, die Beziehungen zwischen Deutschland und Usbekistan waren noch nie so gut. Ta'kidlab o'tishim kerak, Germaniya va O'zbekiston o'rtasidagi aloqalar bugungi kunda hali hech qachon tariximizda bo'lmagan darajadagi rivojlanishga yetdi. O'zbekiston o'zini butun dunyo mamlakatlariga ochdi va o'zining barcha sohalardagi imkoniyatlari, salohiyatdan keng qamrovli foydalanish uchun yanada yangi qadamlar qo'ymoqda. O'zaro aloqalarimiz ham davlat rahbarlari tashriflari asnosida yanada mustahkamlanmoqda. Aloqalarni o'zaro savdo aylanmasi hajmini ko'paytirish, investitsiyalarni kiritish va birgalikda iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish, ilm ahllari o'rtasidagi almashuvni yanada rivojlantirish va xalqlarimizni yaqinlashtiruvchi qator sohalardagi hamkorlik bilan yanada kengaytirish kabilar o'zaro manfaatlidir. Janob elchi, suhbatimizni aynan shu joydan davom ettirsak, ya'ni iqtisodiy aloqalar bilamiz, O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi hamkorlikning asosiy negizi bu iqtisodiy aloqalardir va Germaniya O'zbekistonning eng katta 10 ta hamkorlaridan biri hisoblanadi va shu o'rinda mana shu yuqori dinamika haqida, so'nggi yillarda kuzatilayotgan yuqori dinamika xususida, shu bilan birga iqtisodiy aloqalar xususida va O'zbekistonning Germaniya uchun sarmoyaviy, investitsiyaviy salohiyati va jozibadorligi haqida gaplashsak, umuman O'zbekistonda kechayotgan islohotlar Germaniya uchun qanday imkoniyatlarni ochyapti? So'nggi yillarda O'zbekiston prezidenti hamda hukumat tomonidan barcha sohalarda, jumladan iqtisodiy sohada ham qator islohotlar amalga oshirildi. Iqtisodiyotni liberallashtirish va bu boradagi holatlarni qaytadan tartibga solish, shaxsiy mulk daxldorligi kabi yo'nalishlar o'z natijasini ko'rsata boshladi. O'zbekiston iqtisodiyoti boshqa davlat iqtisodiyotlari bilan keng bir tarmoq ichiga birlashib ketdi. Bu esa nemis iqtisodiyoti uchun juda ijobiy holat hisoblanadi. Kompaniyalarimiz diversifikatsiya qilingan sharoitda o'z faoliyatini olib borish tarafdori. O'zbekistonda mavjud nemis kapitali asosidagi kompaniyalarning ayrimlari bir necha yillar davomida bu yerda faoliyat yuritib, ko'plab tovar va mahsulotlar ishlab chiqarmoqda, sharoit va imkoniyatlardan foydalanmoqda. Biroq davlatlarimiz o'rtasidagi salohiyat juda yuqori. Birgina tekstil va agrar sohadagi aloqalarni misol qiladigan bo'lsak, foydalanilmagan katta salohiyat mavjudligini ko'ramiz. O'zbekiston modernizatsiya va juda to'g'ri islohotlar
albatta iqtisodiy hamkorlik, siyosiy hamkorlik davlatlar munosabatlari uchun muhim va shu o'rinda madaniy gumanitar aloqalarni ham biz chetlab o'tolmaymiz, bilamiz. Germaniyada O'zbekiston diasporasi va shuningdek O'zbekistonda ham juda katta etnik nemis diasporasi mavjud va shundan kelib chiqqan holatda davlatlar o'rtasidagi aloqalarni, madaniy aloqalarni, xalq diplomatiyasini siz qanday baholagan bo'lardingiz? Bilasizmi, O'zbekiston bozori Markaziy Osiyo bozoriga kirish darvozasi hisoblanadi va shu bilan birga ko'plab imkoniyatlar taqdim etadi. Mamlakatingiz tabiiy resurslarga boy, turizm salohiyati katta, izlanuvchan, o'rganishga qiziqishi yuqori yoshlari bor. Yaqinda nemis diasporasining Toshkentdagi markazi ochilishida bo'ldim va u yerda bu ishlarning barchasini amalga oshirish O'zbekiston hukumatining qo'llab quvvatlashsiz aslo imkonsiz ekanligini tushundim. Umuman olganda nemislarning bu hududdagi, mintaqadagi tarixi kamida 50 yilni tashkil etadi. Shu vaqtga qadar ular bu yerda yashab kelib, barcha ijtimoiy jarayonlarni amalga oshirishda o'z hissasini qo'shib kelishgan. Shu o'rinda bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Germaniyaning Markaziy Osiyo, Janubiy Kavkaz va boshqa davlatlarda yashovchi nemis diasporalari bo'yicha vakili Pavlik xonimning shunday so'zlari bor edi. Diaspora siyosati bu tinchlik siyosati deganidir. Men bu fikrga to'liq qo'shilaman, chunki hamma narsani siyosat yoki iqtisodiy rivojlanishga tashlab qo'yib bo'lmaydi. Bu rivojlanish har doim madaniy va insonlar o'rtasidagi aloqalar, almashuvlarga borib taqaladi. Biz madaniy aloqalarni doimiy rivojlantirib borishimiz kerak, chunki bu bizning umumiy munosabatlarimiz mustahkamligiga katta salmoq qo'shadi. O'zaro munosabatlarda, almashinuvlarda ta'lim sohasi ham alohida o'rin tutadi. Markaziy Osiyo davlatlari ichida nemis tilini o'rgatuvchi maktablar soni bo'yicha O'zbekiston yetakchilik qiladi. Shu o'rinda ta'lim sohasidagi almashinuvlar, umuman shu sohadagi hamkorlik xususidagi fikrlaringizni ham aytib o'tsangiz. Darhaqiqat, nemis tilini o'rganuvchilar soni juda ham hayratlanarli. Ushbu yuqori darajani ushlab qolish va rivojlantirish uchun yetarli barcha ishlar amalga oshirilmoqda. Masalan, O'zbekistonda 19 ta pash maktablari mavjud bo'lib, ular kelajak maktablari hisoblanadi. Bundan tashqari, nemis tili diplomlarini beruvchi maktablarimiz bor. Goethe instituti mavjud va chet eldagi maktablar bo'yicha markaziy idora faoliyat yuritadi. Shuningdek, O'zbekiston va Germaniya universitetlari, jumladan Myunxen texnika universiteti va Yangi O'zbekiston universiteti o'rtasida keng hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Buning natijasi o'laroq hamkorlik amalga oshirilyapti va meni o'ylashim bo'yicha bu hamkorlikning yosh o'zbek olim va olimalari uchun uzoq muddatli, qisqa muddatli stipendiyalar joriy etilishi ko'rib chiqilmoqda. Shubhasiz, Germaniya kansleri Olaf Scholzning yurtimizga tashrifi va bo'ladigan kutilayotgan uchrashuvlar, unda erishiladigan kelishuvlar avvalo mana shu munosabatlarni yanada rivojlantirishga va sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqishga, shuningdek xalqlarimiz farovonligiga xizmat qilishga yordam beradi. Sizga barcha bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat.